Assalomu alaykum qadrli do'stlar, hurmatli yurtdoshlar. 26 aprel 2024 yil bunisi haqqoniy bo'ladi. Nasib qilsa oxirigacha bu videoni olamiz. Surxondaryo viloyati Uzun tumani Yangichi mahallasida xonadonimizdamiz. Bir sotixlik issiqxona, lekin issiqxona sxemasi ekyapmiz pomidorlarni ochiqda. Balkim kunlar isib ketadigan bo'lsa, mana bu issiqxonaning ustiga qora setkalardan 55% li setkalarni yopishtirib reja qilganmiz. Toshkentdagi ko'chatchilik bilan shug'ullanadigan hamkorimiz Tolib akamlardan Pink Paradise ko'chatlari yetib keldi. Rosa qiziqdim Pink Paradise'ni ochiq dalada ekib ko'rishga. Bir sotixlik maydonimizda bitta Pink Paradise ko'chat emas, balkim Enza Zaden kompaniyasini Lajen pomidori, Bursa tuxum kompaniyasini Pembola, Singenta kompaniyasini sinovdagi Zenga degan pomidorlar ekiladi. Ozgina-ozginadan. Xo'p, ariqdan ariqqacha ko'rsataman sizlarga. Bu pishdamiz ariqdan ariqqacha 1 metrni tashkillayapti. Ariqning o'rtasidan bu ariqimiz o'rtasigacha va ko'chat bilan ko'chatning orasi biz 40 sm qilyapmiz. Pishdani o'zini oladigan bo'lsak 70 sm tashkil qilyapti. Sal mana bu pishdamiz maydaroq bo'lib qoldi. Ozgina kecha shoshilishda yanglishmovchilik bo'lgan uchun endi shuning uchun tor bo'lib qolganini hisobiga bittadan ekyapmiz, ikkitadan emas. Mana bu cheka tomonimizdan ariqdan betongacha bo'lgan masofamiz 70-75 sm tashkil qilyapti. Qadrli muxlislar, mana bu tomchilab sug'orish tizimlarini bugun pomidorlarni ekib olib, lentalarini tortganimizdan keyin sizlarga yana to'liq ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Kanalimizni kuzatishda davom etinglar. Ma'lumotlarimiz yoqayotgan bo'lsa, like tugmalarini bosib, obuna bo'lasizlar. Salomat bo'linglar.